Assalomu alaykum aziz onajonlar. 5 oylik chaqalog'imizga olmali pyureni tayyorlashni oson usulini ko'rsataman. Bizga olma kerak bo'ladi. Bitta olmani yuvib, uni mana shunaqa bo'lakchalarga bo'lib olamiz va idishimizga solamiz. Idishimizga ozgina bizga ichimlik suv kerak bo'ladi. Ozgina miqdorda ichimlik suvini idishimizga olmalar ichiga qo'shamiz. Keyin bizga vodinoy banya kerak bo'ladi. Bitta kastrulkaga ichiga suv solib, uni ustiga olmali idishimizni solib, krishkasini yopib, o'rta olovda qaynatamiz. Olmani pishgan-pishmaganligini vilka bilan tekshirib ko'ramiz. Olmangizga bog'liq bo'ladi. Sal yumshoqroq olma bo'lsa tez pishib ketadi, qattiqroq bo'lsa 15 minutcha qaynatishimiz kerak bo'ladi. Olmani shunaqa yumshoq bo'lgandan keyin vodinoy banyamizni o'chirib, uni xohlasanglar vilka yordamida, xohlasanglar blender yordamida esishinglar mumkin. Men o'zimga kerakli miqdorini olib, vilkada mayda qilib esib tashladim. Shunaqa sochni olma chiqadi. Olmamizni ezib bo'lganimizdan keyin uni albatta temperaturasini tekshirib, keyin farzandimizga beramiz. Bu naturalni foydali, hamma vitaminlar o'zida saqlanib qolgan yumshoqqina olma pyuresi bo'ladi. Birinchi farzandim 4 oylik bo'lganda shunaqa fruta nyanyani berishni boshlaganman. Keyinroq o'zim svejo olmadan shunaqa pyureshkalar qilib berdim va farzandim maza qilib yeyishni boshladi. Sizlarga ham tavsiya.